Hammaga assalomu alaykum, hammaga xayrli kech. Kuninglar yaxshi bo'ldimi? Xo'sh, bugungi mavzuyimiz mana sahifada ko'rib turganlaringizdek, qanday qilib o'sha hech qanday sport ozuqalarisiz mushak massasiga ega bo'lish yoki semirish. Shu haqida gapirib bermoqchiman. Xo'sh, undan oldin bitta narsani iltimos qilardim. Hozir like bosib qo'yishingizni, like iltimos qilardim va menga a'zo bo'lmagan bo'lsanglar, mani kanalimga a'zo bo'lib qo'yishingizni iltimos qilardim. Va ko'rib bo'lganingizdan keyin iltimos do'stlaringizga tarqatishingizni iltimos qilardim. Ular ham bilib olsin. Va menga yordam, sizlardan menga yordam. Mandan sizlarga ma'lumot. Menga motivatsiya bo'ladi-da bu narsa. Xo'p, mavzudan uzoqlashmaymiz. Xo'sh, birinchi navbatda agar o'sha hech qanaqa sport ozuqasisiz mushak massasiga ega bo'lmoqchi bo'lsanglar, bir narsani unutmanglar. Bu sport ko'p pul ketadi bu sportga. Trenovka qilaman, kachok bo'lib qolaman deb o'ylamanglar. Trenovka qilgandan keyin shunga yarasha ovqat yeyish kerak. O'sha har doim aytganimdek, sportsmen sportsmenning ovqatini yeydi. Uyni odam uyni ovqatini yeydi. Siz sportsmensiz, demak sportsmenga loyiq ovqat yeyishingiz kerak. Bo'lmasa qattan sportsmen bo'lasiz. Bodybuildingning 70%ini ovqatdan ishlashib qilsa. Xo'sh, hech qanaqa sport ozuqasisiz, trenovka qilinsa qanaqa qaysi sport o'sha qanaqa ovqatlar yeyiladi? Ketdik. Xo'sh, eng ko'p o'ylantiradigan narsa shu bo'ladi. Ya'ni to'g'ri ovqatlanish. Aytishadi, men trenovka qilyapman, lekin o'zgarish bo'lmayapti, nima qilay deyishadi. Men aytaman, to'g'ri ovqatlan deyman. To'g'ri ovqatlanish kerak. Keyin sport ozuqalari so'rashadi, undan keyin aytaman sport ozuqalari. Birinchi navbatda ovqatlanishni tushuntirib beraman. Sport ozuqasini olmoqchi bo'lgan odamlarga. Lekin men hozir sport ozuqasini tushuntirib bermayman. Bu mavzuyimiz bunga oid emas. Undan keyin bodybuilderlar to'g'ri o'sha trenovkadan tashqari to'g'ri ovqatlanishi, o'sha oshpazam bo'lish kerak-da, mohir oshpazam bo'lish kerak. Xo'sh, sport ozuqasidan foydalanmaydigan inson qanaqa ovqatlanish kerak? Chunki sport ozuqasi yo'q, demak, sizlar juda ham ovqatlanishga e'tibor qaratishingiz kerak. Birinchi navbatda oqsil turish kerak, ikkinchi uglevod, uchinchi polezniy jirlar, kaloriyalar. Undan keyin qarang. O'sha narsa, misol uchun 2 ga ko'paytirib oqsil yeysizlar, 4 ga ko'paytirib uglevod yeyiladi. Birga ko'paytirib polezniy jirlar yeyiladi. Nimada oqsil bor, nimada uglevod bor, nimada o'sha anaqa bor, polezniy jirlar bor, aytib o'tganman. O'sha birinchi chiqazgan, ikkinchi chiqazgan videolarim shu haqida bo'lgan. Xo'sh, undan keyin trenovkasi, trenovka baza mashqlari bilan bo'ladi. Baza bizning trenovkamizning eng muhimi bo'ladi. Chunki bizada hech qanaqa steroidlar yo'q, hech qanaqa sport ozuqalari yo'q. Demak, baza mashqlari ishlashimiz kerak. Baza mashqlari sizda testosteronni oshirishga yordam beradi. Massa olishga eng zo'r yordam beradigan mashq bu baza mashqlar. Ya'ni, jim lyoja, yo'q, birinchi prisidaniya, stanovoya tyaga, jim lyoja. Bu eng zo'r yordam beradigan. I turnik. Turnik. Xo'sh, keyin vastanavleniya. Vastanavleniya qanchalik to'g'ri bo'lsa, ya'ni uxlash joyida bo'lsa, o'sha to'g'ri ovqatlanish bo'lsa, vastanavleniya shunchalik to'g'ri bo'ladi. Shunchalik tez mushaklar yaxshi o'sadi, chunki vastanavleniya hisobiga mushak o'sadi. Trenovka qilinadi, mushaklar gipertrofiya holatiga kirgiziladi, to'g'ri ovqatlaniladi, mushaklarga 20 amino kislotaga bo'linib, mushaklarga boradi va uxlaganingizda vastanavleniya bo'ladi. Mushaklar kattaroq bo'lib tiklanadi. To'g'ri ovqatlanish bo'lmasa, mushaklar yemirilib ketaveradi va ves oshish o'rniga tushib ketadi. Undan keyin nima deymiz? Misol uchun trenovka jarayoni ham cho'zilib ketmasligi kerak u darajada. Chunki steroidlar qabul qilinmasa, sport pitlar to'g'ri, endi sport pitlar iloji boricha qabul qilish kerak. Bu hech qanaqa ziyon emas. Misol uchun nima deymiz? Baribir vaqtida har kim hamma vaqtida ovqatlana olmasligi mumkin. O'sha paytda ichib olsanglar juda ham zo'r. Agar 100% to'g'ri ovqatlana olaman, 5-6 mahal vaqtida ovqatlana olaman desanglar, sport ozuqasi kerak emas. Lekin 5-6 mahaldan kam bo'lmasligi kerak.
5-6 mahal sifatli toza mahsulot yeyishingiz kerak. Bo'lmasa mushaklar o'smaydi ham, kerak bo'lsa yemirilib ketadi. Nimaga? Chunki kerakligicha oqsil yetib turmasa, kerakligicha uglevod yetib turmasa mushaklar yemiriladi. Trenovka jarayonlari cho'zilib ketmasligi kerak. Bu ham katabolizm yemirilishiga olib keladi. Uxlash ham 5 soatdan kam bo'lmasligi kerak. 5 qaraylar, buni nima bo'lish kerak? 7-8 soat bo'lish kerak. Iloji bo'lsa shundan kam bo'lmasligi kerak. Nimaga 5 soatdan dedim? Chunki 6 soat uxlasa ham mushak o'sadi. Faqat kimlardir to'ymaydi-da bu uyquga. Ko'pchilik to'ymaydi. 5 soatdan kam bo'lsa testosteron tushib ketadi. Testosteron tushdimi, demak mushak massasi o'smaydi. Testosteron qanchalik yuqori bo'lsa, o'zi steroid urganda ham testosteron qo'shib uriladi. O'zi boshqa hamma steroidlar ham o'zi testosteronni olgan. Ko'pchiligi bor. Hammasi mazu ko'pchilik, juda ham ko'pchilik. Demak, testosteron qanchalik yuqori bo'lsa, shunchalik mushak tez o'sadi. Va erkakga o'xshaysizlar-da, ya'ni masalan, uchun mujuskoy gormon-ku bu. Xo'sh, mavzudan uzoqlashmaymiz. Undan keyin yana nima haqida aytdik? Undan keyin sizlar og'ir ishlashga majbursizlar. 8 kilolik gantellar olib jim qilmaysizlar. Og'irroq qilasizlar. Obyazatelni testosteronni ko'tarish kerak. Stanoviyatiga, ya'ni o'sha belga ishlash. Iloji bo'lsa zalda ko'rsatib beraman hali, xudo xolasa. Buni ham bir 20 kg, 30 kg ishlamaysizlar, og'ir ishlanadi. Maksimal stanoviyat yegani eng og'irligi. Obyazatelni trener bilan bo'lsin, bu juda ham xavfli va juda ham foydali mashq. Juda ham ko'pchilik mushak ishlaydi bundan. Misol uchun stanoviyat yega qarang, presidaniya bilan stanoviyat yega mashqni ota-onalari deb. Juda ham to'g'ri, presidaniya birinchi o'rinda turadi. Mashqlar otasiz birinchi o'rinda turadi. Chunki presidaniyada misol uchun oyoq qismida juda ham ko'p mishsalar ishlaydi, bel qismi ishlaydi, birinchi o'rinda turadi, testosteronni ko'taradi. Stanoviyat yegan ham shunaqa, ikkinchi o'rinda turadi, lekin bu ham juda ham foydali mashq. Chunki bel ishlaydi, o'sha shirachashi, mana bu qanotlar ishlaydi, trapetsiya ham ishlaydi, даже yelkan orqa qismlari ishlaydi, oyoq biceps, bedra ishlaydi, dumbalar, hamma joy ko'p anaqalar ishlaydi, mushaklar ishlaydi. Orqa qismdagi juda ham ko'p mushaklar ishlaydi. Bu juda ham shunga loyiq foydali mashq, o'shani qilish kerak. Qarochi, yana kimda savollar bo'lsa yozib qoldiringlar, kommentariyada yozib qoldiringlar, men o'qib, xudo xolasa savollarga o'sha video orqali javob beraman. Va o'sha aytganimni iltimos, like tugmachasini bosib qo'yinglar va menga tarqatishga yordam beringlar. Atak menga foyda, misol uchun menga yordam bersanglar, men sizlarga unutmayman. Obyazatelni juda ham foydali videolar qilib, o'zim ham izlanishda davom etib, ko'p ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Hammaga rahmat.